Allah-u Teala iman keltirganlarni do'stidir. Qur'oni Karimga ko'ra Alloh taoloning yaxshi ko'rgan bandalari kimlar? Inna Alloha yuhibbul muhsinin. Ya'ni Alloh taolo muhsin bo'lgan, yaxshilik qilguvchi bandalarni yaxshi ko'radi. So'nggi yillarda ahamiyat bersa, ko'proq shu omonatdorlik insonlarning orasida yo'qolib borayotgandek. Omonatdorlik haqiqiy mu'minning o'zi bir shiori bo'lishi kerak. Qanday ham ulug' sharafki, Robbimizning ismi bilan biz nomlanyapmiz. Ya'ni al-mu'min sifatiga muvofiq mu'min deb atalsak. Mu'min odam shuki, ularning mollari va jonlari undan omonda bo'lgan shaxslar. Hozir kundagi ijtimoiy tarmoqlarda mana palondoqa deb hammani oldi oshkor qilmasinda, haqiqiy xolisona bo'lsa, uni oldiga boring, birodar, shu aybingiz bor ekan. Shuni to'g'rilab olsangiz yaxshi bo'lardi deb nasihat qilsin debdilar. Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga har qaysi inson uchun xayrxoh, samimiy bo'lishlikka bay'at berganman dedilar. O'ziga ravo ko'rgan yaxshilikni o'zga birodariga ham ravo ko'radi. Haqiqiy mu'min sifatida. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bugungi juma suhbati ko'rsatuvimizning mehmoni Toshkent shahridagi Mo'yin Muborak Ukkosha jami masjidi imom xatibi Ilhomjon Domla Umarjon o'g'li bo'ladilar. Assalomu alaykum Domla. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Barakotuh. Rahmat. Domla, suhbatimizni mu'minlarning Alloh taologa nisbatan axloqlari haqida boshlasak, marhamat. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va al-aqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Avvalambor barchamizga iymon bergan, hidoyatga solgan, o'zini tanitgan Robbimiz Allohu taologa beadad hamd va sanolar bo'lsin. Suhbatimiz aynan buyuk ne'mat iymon egalari, ya'ni iymon ato qilingan mu'minlar haqida so'z ketar ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allohu valiyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulmati ila nur deb Alloh marhamat qiladi. Ya'ni Allohu taolo iymon keltirganlarni do'stidir. Alloh o'zini iymon keltirgan mu'minlarni do'stligini bayon qilyapti, e'lon qilyapti. Bu juda katta maqom. Ya'ni bandalarining ichida iymon keltirganlarni do'sti deb atayapti. Va shu bilan bir qatorda do'stligini sababini oyat karimaning davomida ularni zulmatdan nurga chiqaradi. Bu juda katta maqom. Demak, bu bir ma'noda Alloh subhanahu va taolo o'zini yaxshi ko'rganiga iymon berishligi, o'zini do'st tutishligiga loyiq bo'lgan insonni o'ziga do'st tutadi. Har kimsa ham, masalan, har kimni ham do'st qilib tutmaydi-ku. Endi Allohga do'st bo'lishlik juda katta maqom. Shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam "Iza arada Alloh bi 'abdihi khayran hayya asbabahu" deb rahmat qilgan ekanlar. Ya'ni Alloh taolo qaysi bir bandaga yaxshiligini iroda qilsa, uni o'sha yaxshilikni muhayyo qilib qo'yadi, uni sababini berib qo'yadi degan ekanlar. Demak, bir ma'noda Alloh subhanahu va taolo o'ziga do'stligini lozim topgan bandasiga iymon berib qo'yadi. Mu'min qilib qo'yadi. O'ziga ishontirib qo'yadi, o'ziga to'at qildirib qo'yadi, o'zining ahkomlarini bajarguvchi qilib qo'yadi. Mana shuni ortida do'stligi bor. Demak, mu'min musulmon inson xursand bo'lsinki, Alloh taolo uni do'stlikka lozim topdi iymon berishlik bilan, o'ziga ishontirishlik bilan, ibodat qildirishligi bilan. Mana shu ma'noda biz mu'minlar albatta Alloh subhanahu va taoloni do'stligiga munosib bo'lishligimiz, bu do'stlik haqiqiy barqaror bo'lishligi uchun bunda harakat qilishligimiz lozim. Alloh taolo xosatan Qur'oni Karim oyatlarida mu'min bandalarini ko'p sifatlarini bayon qilgan. Hatto mana Furqon surasida o'zini Alloh taolo Ar-Rohman deb, masalan, Alloh desa ham bo'lardi, Allohni bandalari desa ham bo'lardi, lekin Ar-Rohman bo'lgan, ya'ni bandalariga mehribon bo'lgan Alloh taoloni yer yuzida suyukli bandalari bor, ularni shunday sifatlari bor deb mu'minlarni bir necha sifatlarini bayon qilgan. Va bu oyat karimalar a'udhu billahi minash shaytonir rojim va ibadur-rohman deb boshlanadi. Ya'ni Alloh Rahmon bo'lgan Alloh taoloni suyukli bandalarini sifati shuki va ibadur-rohmanil ladina yamshuna alal ardi hawnan va iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Mana sifatlardan biri shuki Alloh taoloni, ya'ni Rahmon bo'lgan zotni bandalarini ichida suyukli bo'lgan bandalarini sifati shu bo'ladiki, ular yer yuzida kamtarona yuradi. Ular mu'minlar.
ya'ni shunday mu'minlarki, ular yurganlarida kamtarona, ya'ni viqor bilan, bosiqlik bilan yuradilar. Johillar mabodo yomon bema'ni so'zlar bilan ularga xitob qilganlarida salomatlik bo'lsin. Ya'ni tinchlikni ular xayrixohligida bo'ladilar. Tinchlikni xohlaydilar. O'yana oyi karimaning davomida astagfirullah vallazina yabituna li robbihim sujjadan va qiyama. Ya'ni ular robbilariga shunday sajda qilguvchilar, robbilariga mudom ular o'sha qoim turguvchilar deb Alloh tavsif beradi. Ya'ni faqatgina yurishda emas, balki ular sajda ham qiladilar. Ya'ni namozning sifati o'zi sajda va qiyomda turishlik. Demak, haqiqiy mu'min Alloh taoloning bandasiga, ya'ni mu'min bandasiga bergan tavsifi u mu'min shunday mu'minki, yurganda ham o'sha viqor bilan kamtarona yuradi, ham o'sha namozni qoim qiladi. Ya'ni qiyomdan, sajdadan iborat bu namoz o'zi. Namoz e'tiborga olinadi. Ya'ni benamoz bo'lmaydi. U namozni o'qiydi. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما ديدي الله تعالى يعني ular shun dedilarki ular robbilardan so'raydilar ular jahannamni yomonligidan azobidan Allohdan panoh so'raydilar ya'ni ular kibrga berilmaydi bo'ldi iymon keltirib qo'ydim u yo'q Allohga havola deb tashab qo'ymaydi balki ular qilayotgan ibodatlarini umid bilan qiladi va umidlarini uzmaydi ham va Allohni azobini qiyomatdagi beriladigan g'azabidan qo'rqadilar. Chunki oxiratga iymon keltirgan ular jannat va undagi beriladigan ulug' maqomlar, jahannam va undagi beriladigan azob uqubatdan ular qo'rqadilar va duo qilib so'raydilarki, "Ya Rabbi, bizlarni jahannam azobidan uzoq qilgan. Jahannam azobini bizdan uzoq qilgan." Chunki u shunday maqomki, azob uqubatga to'la bo'lgan yomon makon dedi Alloh taolo. Ularni yana sifatlari shuki vallazina iza anfaqu lam yusrifu va lam yaqturu va kana bayna zalika qawama. Ya'ni ular infoq ihson qiladilar, qilganlarida juda ham isrof ham qilmaydi. Juda ham qo'llarini tortib olmaydi. Balki ikkalasini o'rtasida mo'tadil qiladilar. Hattoki infoq ihsonlarini ham juda qo'llarini ochib isrof ham qilmaydi, juda baxillik ham qilmaydi. Balki o'rtamiyona qiladi. Hattoki har bir insonni deylik o'sha yaxshilik deb atagan ihsonini ham mo'tadillik bilan qiladi. Ha, tushib qoldi, endi qo'limga kelib qoldi deb juda qo'lini ochib yubormaydi ham, balki juda baxillik ham qilmaydi. Balki ikkalasini o'rtasida o'rtamiyona qiladilar deb Alloh taolo tavsif beradi. Demak, bir ma'noda mu'min musulmon insonning sifati boshqa insonlarga nisbatan qarang har birittasida o'sha mu'tadillikni yurishida ham, turishida ham, ibodatida ham, hatto infoqi ihsonda ham o'sha o'rtamiyona bo'lishligini Alloh taolo tavsif bergan. Rahmat domla. Qur'oni Karimga ko'ra Alloh taoloning yaxshi ko'rgan bandalari kimlar? Juda ham o'rinli savol bo'ldi. Alloh taoloning Qur'oni Karimidagi hattoki oyi karimalarini o'rgangan ulamolarimiz, Qur'on ilmlarini o'rgangan ulamolarimiz hatto Alloh taoloning xitobini ham sinflarga bo'ladi. Ya'ni ba'zi bir o'rinlarda Alloh taolo ya ayyuhannas deb zikr qilib xitob qilgan bo'lsa, ba'zida ya ayyuhalladina amanu, ya'ni ey iymon keltirganlar deb alohida iymonni sifatlab ularga murojaat qilgan. Demak, bir ma'noda mu'minlarga shu xitobdan keyingi keladigan buyruq alohida bir o'ringa ega ekanligi, bir mavqiga ega, muhim vazifa ekanligi taklif qilayotganligini bir ko'rinishi hisoblanadi-da. Mana shu ma'noda Alloh taolo Qur'oni Karimda ko'p joylarida mana mu'minlarni ham alohida bir sifatlarini, ya'ni mu'minlarni ichida ham yana ularga bir Alloh taolaga mahbub bo'lgan sifatlarini alohida bayon qilgan. Mana deylik, a'udubillahi minashaytonir rojim, innalloha yuhibbul muhsinin. Ya'ni Allohu taolo muhsin bo'lgan, yaxshilik qilguvchi bandalarni yaxshi ko'radi. Yoki deylik, innalloha yuhibbut tawwabina va yuhibbul mutatahhirin. Ya'ni Allohu taolo tavba qilganlarni, ya'ni ko'p tavba qilguvchilarni va mudom pok yurguvchilarni yaxshi ko'radi. Mana shu ma'noda ham masalan o'sha Alloh subhanahu va taoloni bandalarini ichidagi agar deydi tavvabin degan mana shu oyatni karimani tafsirida aytiladi, tavba qilguvchilar
degan lafzni o'zida iymon ahllari e'tiborga olinadi deydi. Chunki iymonsiz holatda tavba qabul qilinmaydi deydi-da. Demak, inson qilgan xatosini e'tirof qilishligi, gunohini kechirishligini umidi bo'lgan inson haqiqiy tavba qilguvchi. Demak, Alloh subhanahu va taoloni huzurida mu'minlarning ichida alohida tavba qilguvchi ham Allohga mahbub bo'lgan bandalari. Va yuhibbul mutatahhirin, ya'ni mudom pok yurguvchi, ya'ni ham jismonan ham ruhan gunohlardan yoki har xil o'sha bir nopokliklardan pok yurguvchi insonlarni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Bu ham alohida Alloh taoloni bandalarining ichida mu'minlarga berilgan alohida sifat, yaxshi ko'rishlik sifati. Yana bir oyat karimada Alloh taolo fa innallohu yuhibbul muttaqin. Mana albatta Alloh subhanahu va taolo muttaqinlarni, ya'ni taqvo sohiblarini yaxshi ko'radi. Innallohu yuhibbus sabirin. Mana Alloh taolo sabrli mu'minlarni yaxshi ko'radi deb Alloh taolo alohida ularni ta'kidlagan. Rahmat domla, mana mu'min bandalarning Alloh taolo yaxshi ko'rish haqida juda chiroyli ma'ruza qilib o'tdingiz. O'zi mu'min kishi omonatdor bo'lish kerak. Hozir so'nggi yillarda ahamiyat bersak, ko'proq shu omonatdorlik insonlarning orasida yo'qolib borayotgandek. O'zi mu'min kishi qay darajada omonatdor bo'lish kerak? Shular haqida ham aytib o'tsangiz. Juda ham o'rinli savol. Bu o'zi bu suhbatimizni eng bir qaymog'i desak ham bo'ladi. Ya'ni mu'min kim o'zi? Mu'min lug'aviy ma'nosi iymon keltirgan, ya'ni ishongan. Ya'ni Alloh subhanahu va taologa, oxirat kuniga ishongan lug'aviy ma'nosi. Mana bu haqida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam rahmat tutdilarki, Allohu taolo ummatimni o'zini ikki ismi bilan nomladi debdilar. Birinchisi assalom, bunga tobi qilib muslim. Ikkinchisi al-mu'min, musulmon insonni, ya'ni bandalari ummatining nomini mu'min deb atadi. Ya ayyuhallazina amanu, ya'ni iymon keltirganlar. Demak, bir ma'noda Alloh subhanahu va taolo o'zidagi buyuk zotiy sifatlarini ummati Muhammadga ilindi. Bu juda katta maqomda. Hatto qadimda shunday bo'lgan ekan, ba'zi bir zamon podshohlari o'zlarini ismlaridan birorta fuqarosi qo'yilgan bo'lsa, borib ismini o'zgartirgan ekan. Shunchalik darajaga, ya'ni sani isming mening ismim bilan bir xil ekan, ismingni o'zgartir deb. Hatto o'sha podshohlar ham o'zini ismini boshqa ismda bir kishida qaytarishligini xohlamagan. Endi qarangki, buyuk Robbimiz Alloh subhanahu va taolo o'zidagi bo'lgan, o'zi loyiq bo'lgan hatto ismini o'zini bandalarda bo'lishligini xohlayapti. Payg'ambar alayhisolatu vasallam uchun qanday ham faxrki, ummati Muhammad uchun siz biz mu'min musulmonlarga qanday ham ulug' sharafki, Robbimizning ismi bilan biz nomlanyapmiz. Ya'ni al-mu'min sifatiga muvofiq mu'min deb atalsak, assalom bo'lgan sifatiga monam bo'lib al-muslim, ya'ni taslim bo'lgan, Alloh taolaga haqiqiy uni ahkomlariga, uni hukmlariga, uni shariatiga, uni buyruqlariga, uni taqdiriga taslim bo'lgan salomatlik ulashuvchi. Assalom degani butun mahluqot mavjudotlarga Alloh subhanahu va taolo tinchligini, yaxshiligini xohlaydi. Hech qachon Alloh taolo haris emaski, ishqboz emaski bandalarini azoblashlikka. U salomatligini, bandalariga tinchligini xohlaydi. Bu sifatda, ya'ni muslim, ya'ni musulmon inson. Shu ma'noda lug'atda bir-birlardan farqlansa-da, lekin ularni mana xalqimizning o'rtasida ham mu'min musulmonlar degan termin ishlatiladi, albatta. Bularning lug'aviy ma'nosi yuqoridagidek, ya'ni iymon keltirgan mu'min, taslim bo'lgan musulmon. Alloh taoloni borligiga, birligiga, oxirat kuniga, ahkomlariga iymon keltirgan, ishongan mu'min odam deyiladi. Musulmon deb, ya'ni Alloh taoloning hukmlariga taslim bo'lgan, ahkomlarini tasdiqlagan va shunga amal qilguvchi inson deyiladi. Endi bu yana savol tagidan savol chiqadiki, ya'ni musulmon bilan mu'min o'rtasidagi biror bir farq bormi deilsa, mazhab boshi ulamolarimiz, xosatan aqida peshvolari, ahli sunna val jamoa aqidamizda Hazrat Abu Hanifa rahmatullohi alayhining Fiqhul Akbar kitoblarida mu'min va musulmon insonlar
deyarli bir-birlari bilan chapma-chars bog'liqdir debdilar. Go'yoki it va tirnoq kabi biri ikkinchisini to'ldiruvchi debdilar. Ya'ni iymonsiz islom mukammal bo'lmaydi, islomsiz iymon mukammal bo'lmaydi. Ya'ni bir-birlarini to'ldiradi, bir-biriga har doim muhtoj. Qachonki iymon bo'lsa, iymonning komilligi islom bilan bo'ladi. Ya'ni musulmonligi bilan bo'ladi. Musulmonning komilligi iymoni bilan bo'ladi. Bir-birlariga chambarchas bog'liq debdilar. Shuning uchun biz bir ma'noda mu'min musulmonlar deyishligi umumiy ketsa-da, lekin lug'aviy ma'noda ozgina farqlanadi. Ularni Alloh taolaga qiladigan munosabatlari, ya'ni omonlik berguvchi, yuqoridagi savolga qaytadigan bo'lsak, mu'min o'zi asli Alloh subhanahu va taoloni al-mu'min sifati ham bandalariga, mahluqoti butun mavjudotlariga omonlik berguvchi zot bo'lsa, endi mu'min banda kim desa, mu'min payg'ambar alayhisolatu vasallam aytdilarki, mu'min odam shuki, ularning mollari va jonlari undan omonda bo'lgan shaxsdir. Mu'min kim desa, boshqa odamlarning moli jonlari undan omonda bo'lyapti. Ya'ni birovga zarar yetkazmayapti. Ya'ni aziyat yetkazmayapti. Ularni bir kasotiga, moliga, joniga bir futur yetkazmayapti. Mana shu odam mu'min. Mu'min insonni asl mohiyati qiladigan hatto harakati qiladigan ishlariyu uni yo'lga qo'ygan haligi yo'sini shundan iborat. Ya'ni nima qilsam odamlarga zarar yetkazmayman. Nima qilsam moliga, joniga talofat yetkazmayman. Haqiqiy mu'minlarning sifati shu. Demak, bir ma'noda omonatdorlik haqiqiy mu'minning o'zi bir shiori bo'lishi kerak. U har qancha katta bo'lishdan qat'iy nazar, garchi u kichkina bo'lsa-da, omonatdorlikka rioya qilishlik mu'minning haqiqiy oliy sifati. Hatto mana Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bu hadisni Hazrati Imom Ahmad rahmatullohi alayhi o'zining musnadida keltiradilar. Bu zot aytadilarki, men kunlarni birida Uqba ibn Abu Mu'aytning o'sha qo'ylarini, yilqilarini boqib yurgan edim. Kunlarni birida payg'ambar alayhisolatu vasallam bilan Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu o'tib qoldilar va mendan "Ey Abdulloh, sut bormi?" dedilar. Ya'ni xuddi bir sutni berarmikan degan ma'noda bir murojaat qildilar. Payg'ambar alayhisolatu vasallamga men aytdimki, "Sut bor-ku, lekin men omonatdormanda." Ya'ni bu sutlar meniki emas-da. Chunki Hazrat Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhu boshqalarni, ya'ni qo'ylarni, yilqilarni boqardilar, ichkilar bo'lardi, sut beradigan. Mana shu bir og'iz so'zlarini o'zida ham payg'ambar alayhisolatu vasallamga kerak bo'lsa, sahobiy ikromlar jonlarini fido qilishlikka, mollari tugul, biror bir yumush bilan murojaat qilsalar, ikki qo'llab topshirishlikka rozi bo'lgan sahobiy ikromlar birgina o'zga bir insonni omonatga berilgan narsasini, "Yo'q, bu omonatda" dedilar. Mana bu haqiqiy omonatni bir belgisi. Shuning uchun payg'ambar alayhisolatu vasallamni hadislarini rivoyat qilguvchi muhaddis olimlarimiz ham sahobalardan keyingi kelgan tobiinlar, tabaqa tobiinlarni roviylarini o'rganishlikda ularning sifatlarini sinchikligi bilan o'rgangan. Lekin sahobalar deb, masalan, palonchi sahobadan rivoyat qilingan desa, bu sahoba qanaqa bo'lgan, kim bo'lgan o'zi deb unga kirishmaganki, chunki sahoba ikromlarning barchalari omonatdor bo'lganlar. U omonatdorlik nafaqat molga, balki payg'ambar alayhisolatu vasallamni og'izlardan chiqayotgan so'z ummatlari uchun omonat ekanligini ular his qilgan. U qiyomatgacha davom etishlik buyuk bir vazifani so'zayotganligini ular his qilgan. Shuning uchun ular payg'ambar alayhisolatu vasallamdan deb so'zayotgan so'zlariga ular omonatdor bo'lganlar. Tashakkur domla. Yuqorida aytib o'tdingiz, Alloh taolo shu mu'minlarning qanday sifatlaganini, o'zi Qur'oni Karimda qanday tavsiflaganini aytib o'tdingiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mu'minlarni qanday ta'riflaganlar? Juda ham o'rinli savol bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam mu'min bandalariga sifat berganlarida, mu'min kishi kishilarni ichida eng ishonchli kishidir deganlar. Kishilarni ichida eng ishonchli kishi mu'min inson dedilar. Yana bir hadislarda mu'min kishi shunday kishiki, u kishiga insonlar o'zini, jonlarini va mollarini ishonib topshiriladigan kishi. Ya'ni ishonadi. Mu'min kishiga biror bir deylik omonat qo'yilganda, molida bo'lsin, jonida bo'lsin, obro'sida bo'lsin, gap-so'zida bo'lsin, ya'ni omonatdor kishi bo'ladi. Yana bir hadislarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mu'min mu'minning oynasi deganlar.
Mo'min mo'min uchun oyna. Mana shu hadisni o'rgangan zamondosh ulamolarimizdan, ko'zga ko'ringan allomalarimizdan Muhammad Taqiy Usmoniy hafizahulloh umrlarini uzoq qilsin. Shu zot aytgan ekanlar, payg'ambar alayhisolatu vasallamni shu hadislarini o'rgandim deydilar. Sinchiklab, nega deydilar payg'ambar alayhisolam mo'minni mo'min uchun bir oynaga o'xshatdilar. Suv yoki daraxt yoki biror bir narsaga o'xshatmadilar-da, shu oyna. Nega oyna dedimda, shu oynadagi sifatlarni o'rgandim dedilar. Yozib yurdim, qanaqa sifati bor ekan, bu oynada qanaqa bir hikmat bor ekan dedimda, uni sifatlarini yozib bordim dedilar. Oynani shunday sifati bor ekanki, oynaga kim yaqin borsagina ko'rsatar ekan odamni. Masalan, hammani ham "o, seni ko'rsatyapman" deb oshkor qilmaydi-ku. Qachoniki oynaga yaqin borsa, o'sha odamni ko'rsatadi. Keyingi sifati oynaga qaragan kishini borini ko'rsatadi. Oynada sifat shuki, bitta hol bo'lsa bitta ko'rsatadi, ikkita bo'lsa ikkita. Borini yo'q qilmaydi, yo'q narsani bor qilmaydi. Borini aytadi. Keyin oyna debdilar, qaragan insonga gapirmasdan, ya'ni oshkora qilmasdan, ayyuhannos somasdan, hammaga oshkor qilib, uni sharmanda qilmasdan nasihat qiladi debdilar. Ha. Boricha. Ya'ni qarayin, bitta loyit yib qoldi, mayiting qishib turibdi, to'g'rilab olgan. O'zi gapirmasdan turib nasihat qiladi. Yana oynaning sifati shuki debdilar. Oyna bir odam unga o'zini ko'rsatib qarab ketgan bo'lsa, undan keyingi kelgan odamga o'zidan avvalgi kelgan odamni aybini aytmaydi debdilar. Ha, yo'q. Ha. Yo'q, ya'ni o'zinikini o'ziga ko'rsatadi. Qarang endi, shu mo'min insonda shu sifatlar bo'lish kerakmi yo'qmi? Haqiqiy mana oyna. Mo'min nima ekan desa, mo'min birodariga loyiq kelganda unga lakambardonlik ham qilmaydi. Yoki uni aybdor ham qilib yuziga solib sharmanda ham qilmaydi. Balki nasihat qilganda oldiga chaqirib, sizda shunaqa ayblaning xolis. Nasihat bilan aybni oshkor qilishida o'rtasida qanaqa farq bor desa, nasihat qilguvchi qo'lini tortadi yaqinga, o'ziga aytadi debdilar. Oshkor qilguvchi, uni sharmanda qilguvchi hammaga yoyadi. Musulmon odam, ya'ni haqiqiy mo'min, mo'min birodari uchun oyna kabi bo'lishligi uchun unga nasihatini shunday qilsin. Hammani oldiga chiqib olib, hozirgi kundagi ijtimoiy tarmoqlarda mana palondoqa deb hammani oldiga oshkor qilmasin-da, haqiqiy xolisona bo'lsa, uni oldiga borib, birodar, shu aybingiz bor ekan, shuni to'g'rilab olsangiz yaxshi bo'lardi deb nasihat qilsin dedilar. Mo'min inson bir mo'min birodari bilan ko'rishdimi? Endi bu ko'rishgan mo'min birodaridagi sifatini yoki bir aybi nuqsonini ikkinchi bir odamiga borib chaqmasin. Shunday. O'ziga aytsin. Chaqimchilik. Ha, borini aytsin. Bitta holi bormi? Bittasini aytsin. Ikkita bormi? Ikkitasini aytsin. Uni hali yo'q ayb bilan uni ayblamasin. Aybi bo'ladigan bo'lsa ochiq o'ziga nasihat qilib aytsin degan ekanlar. Bu hadislarda shunday sifat borki, mo'min inson o'ziga mo'min birodariga mana shunday bo'lsin. Mana payg'ambar alayhisolatu vasallamni sahobalarining hayotiga qaraydigan bo'lsak, buyuk sahobalardan Jarir ibn Abdulloh radhiyallohu anhuni hayotlarida bo'lgan bir voqeani eslashga to'g'ri keladi. U zot kunlarining birida o'zlarini qullarini bozorga borib ot sotib olishlik uchun chiqardilar. Ya'ni ot sotib olib kelgan dedilar. Qullari borib bir otni savdolashib, pulini uylaridan olib berishligini, ya'ni Jarir roziyallohu anhu to'lashligini aytib, uni uylariga yetaklab olib keldi. Sotib olingan ot 300 dirhamga baholangan edi. Jarir ibn Abdulloh roziyallohu anhu haligi olib kelingan otni aylanib ko'rdilarda, "Ey birodar, bu otingiz 300 dirhamlik emas ekan. Balki 400 dirhamlik ekan" dedilar. Haligi odam hayron bo'ldi, "Yo'g'i, 400 ga sotasizmi?" dedilar. "Ha, mayli, sotaman." Yana aylandilar, u yoq bu yoqlarini ko'rgandan bo'ldilar. Va baho berib 400, 500, 600, 700, 800 gacha ko'tardilar. Har bir sifatlarini ko'rib, bu otingiz bu kundagi narxi 800 dirham ekan dedilar. Haligi odamga sotasizmi 800 ga dedilar. Ha, men jon deyman, lekin ustimdan kulmayapsizmi dedilar. Haligi ot egasi. Sizga bunday deyishingizga sabab nima dedi? Haligi ot sotuvchi. Shunda Jarir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu muhim bir gapni aytdilarki, "Inni bay'atu Rasulalloh sallallohu alayhi va sallam ala nasihi li kulli muslim."
Ya'ni uzatdilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga har qaysi inson uchun xayrxoh, samimiy bo'lishlikka bay'at berganman dedilar. Men o'zim agar hozirgi kunda shu ot menda bo'lganda 800 ga sotgan bo'lardim. Shuning uchun ham bu otingizni men 800 ga sotib olaman dedilar. Mana bu juda katta oliy sifat. Shuning uchun payg'ambar alayhi salatu vasallamni bir ma'nodagi mu'minlar uchun bergan sifatlari, ya'ni o'ziga ravo ko'rgan yaxshilikni o'ziga birodariga ham ravo ko'radi. Haqiqiy mu'minning sifati. O'ziga nimani ravo ko'radi? Qanday bo'lishini, foyda ko'rishini yaxshi ko'radimi? O'zini oti bo'lganida qimmatroq sotishini xohlarmidi? Aldanib qolmasligini xohlarmidi? Endi birodariga ham xuddi shunday munosabatda bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamdan Hazrati Oyisha radhiyallohu anha rivoyat qiladilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam kunlarni birida so'radilar sahobalardan, murojaat qildilar. Sizlar qiyomat kunidagi Allohu taolaning arshining soyasida bo'ladigan haqiqiy o'sha bir peshvo bo'lgan, peshqadam bo'lgan bandalarni sifatini bilasizlarmi dedilar. Shunda sahoba ikromlar Allohu a'lamu va rasuluhu. Alloh va uning rasuli bilguchiroq. Qanday uning sifati bayon bering, bizga xabar bering deydi. Shunda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Allohu taolaning bandalarini ichida qiyomat kunida arshining soyasida bo'lguchi bo'lgan mu'min bandalarini sifatini bayon qildilar. Ular shundaylarki Allazina iza u'tul haqqo qabiluhu. Birinchi sifati agar mabodo ularni haqlari ato qilinsa, berilsa, uni qabul qiladilar. Ya'ni birovda bir haq qolib ketgan bo'lsa, birodar siz o'sha haqingiz desa, ya menga kerak emas demaydi. Balki haqqini qabul qiladi, qabul qilib oladi. Va iza su'iluhu bazaluhu. Agar boshqa insonlar undan o'zlarini haqqini so'rasalar, uni to'lab beradilar. Birovni haqqi qolib ketgan bo'lsa, so'rab keldimi? Yo'q, qolib ketgan bo'lsa, mana oling deb birodar deb beradi. Ikkinchi sifati. Uchinchi sifati shuki, va iza hakamu lin-nasi hakamu ka hukmihim li anfusihim. Endi biror bir hukm chiqarmoqchi bo'lsalar, o'zlarining ustida qanday hukm chiqishligini xohlasalar, o'zga insonlarga ham xuddi shu hukmni chiqaradilar. Bu juda katta oliy sifat. Ya'ni mu'minning haqiqiy omonatdorligi ham shundaki, o'ziga nimani xohlaydi? Qanday hukm chiqishligini xohlaydi? Qanday foyda ko'rishligini xohlaydi? O'zga birodariga ham xuddi shu hukmni ilinadi. Shunday yaxshilikni ilinadi. Haqiqiy mu'min mana shunday bo'ladi. O'ziga ravo ko'rgan yaxshilikni o'zga birodariga ham ravo ko'radi. Mana bu haqiqiy mu'minning sifati. Shunday. Rahmat domla. Mo'minning mo'mindagi haqlari haqida suhbatlashsak. Biz yuqorida aytib o'tdikki, ya'ni mo'min iymon keltirgan bo'lsa, uni amalga oshirishlik xatti-harakatlari u hukmlarni, shar'iy hukmlarni ijro qilguvchi muslim, ya'ni musulmondan iborat. Iymonini tasdiqi amallari bilan-da endi. Ya'ni amalini bajo keltirishligi u o'sha iymonini komil bo'lishligini, mu'minligi komil bo'lishiga xizmat qiladi. Bir ma'noda musulmon insonni qiladigan xatti-harakati mu'minligini isbotlaydi. Bu haqida payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam musulmonni musulmon ustida 6 ta haqqi bordir deganlar. Shulardan birinchisi unga yo'liqqanda salom berishligi. Agar aksa urib alhamdulillah desa, unga yarhamukalloh deyishligi. Agar undan biror bir nasihat so'rasa, maslahat so'rasa, to'g'ri maslahat berishligi uni bir haqqi, burchi vazifasi hisoblanadi. Undan keyin mabodo biror bir yig'inga yoki biror bir dasturxonga chaqirsa, unga borib javob beradi. Va 5-inchisi, mabodo unga kasallik yetsa, bir musulmon birodariga kasallik yetsa, borib uni ziyorat qiladi. Va 6-inchisi, bir mu'min birodariga bir o'lim yetadigan bo'lsa, janoza bo'lsa, ana o'sha janozada ishtirok etadi deb payg'ambar alayhisolatu vasallam rahmat qilganlar. Demak, mana bu mu'minni o'zga mu'min musulmon birodarini ustidagi haqqi, ya'ni qarzi hisoblanadi. Bu ya'ni to'lashlik kerak bo'lgan haq. Bu shunchaki bir fazilat qilsa bo'ladi, qilmasa ham bo'laveradi degan narsa emas. Balki musulmon inson shunday bo'lsinki, o'zga insonlarni e'tibori bilan yashasin. Ya'ni faqat o'zini bilmasin. Ko'rishdimi? Assalomu alaykum. Ya'ni bu salom
Alloh subhanahu va taoloni sizga salomatligi bo'lsin, tinchligi bo'lsin, xotirjamligi bo'lsin. Sizga mana shu dunyoda ham Allohning huzuriga borgan vaqtingizda ham, Allohga yo'l qo'yganingizda ham va oxiratda ham sizga yaxshiligini, tinchligini, xotirjamligini tilayman. Bu musulmonni ya'ni duosi o'zi aslida. Yo'yinki o'sha bir aksa urgan vaqtidagi Alloh taolodan unga yaxshiligini tilashligi, salomatligini tilashligi, duo qilishligi, hamd aytishligi va o'sha kasal bo'lgan vaqtida uni borib ko'rishligi, janozasi ishtirok etishligi go'yoki o'zim bo'lsam bo'ldi degandan yiroq bo'lishi kerak-da. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak hadislarida al-mu'minu ya'lafu va yu'lafu va la khayra fi man la ya'lafu va la yu'lafu deb marhamat qildilar. Mu'min odam do'st tutiladi va do'st tutadi dedilar. Mu'min odam qanday desa birovga do'st ham tutiladi. Hamma o'sha insonni qaniydi shu inson bilan do'st bo'lsam degan holatga loyiq bo'ladi. O'zgalarni ham o'ziga do'st tutadi. Va shunday kishiki birovlar bilan do'st bo'lmagan, birovlarni ham o'ziga do'st tutmagan insonda yaxshilik yo'qdir dedilar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Demak, mu'min musulmon inson ulfatparvar bo'ladi. O'zgalarni g'ami bilan, o'zlarini tashvishi bilan, o'zgalarni quvonchi bilan yashaydi. Jamiyatda yashar ekan, o'zga insonlarni e'tiborga oladi. Qo'ni-qo'shnisi, yori birodari, jamiyat a'zolari bilan ko'cha-kuyda yurgan vaqtida ularga yaxshilik etsa, unga xursand bo'lishligi, qo'ni-qo'shnisiga biror bir xursandchilik etsa, uni tabrik qilishligi, biror bir g'am-g'ussa, musibat, qiyinchilik, kasallik kabi unga tashvish etsa, unga xayrxoh bo'lishligi. Mana bunday musulmonni, mu'minni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam maqtadilar. Faqat o'zim bo'lsin bo'lay demas ekanda. Shuning uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yana bir hadislarida odamlarga aralashib, odamlardan yetgan aziyatga sabr qilgan mu'min odamlarga aralashmasdan ularni aziyatidan qochgan mu'mindan afzaldir dedilar. Ya'ni ikki xil mu'min. Biri odamlarga aralashadi. Ularni gap so'ziga, qiliqlariga, ba'zi bir aziyatlariga sabr qiladi. Bu mu'min afzal. Ikkinchi mu'min bor, odamlarga ham aralashmaydi, ularni aziyatidan qochib yuradi. Key, shularga yaxshilik ham qilmay, yaxshilik ham ko'rmay. Lekin shu mu'mindan yuqoridagi birinchi mu'min afzal. Nega? Chunki o'zga insonlarni aziyati bilan, ularni g'am tashvishi bilan yashayapti. Birga yurdi, yuraversa bo'lmaydimi? Aziyat yetishligi shartmi desa, ulamolarimiz aytdilarki, odamlarga aralashdimi, albatta ulardan aziyat yetadi. Unga ham sabr qilsin degan ekanlarda. Mana shu mu'min afzal ekan. Demak, bir ma'noda mu'minning sifati o'zga insonlarni g'am tashvishi bilan, quvonch bilan yashashligi, jamiyat a'zolari bilan ishtiroki bilan yashashligi bu haqiqiy mu'minning sifati hisoblanadi. Tashakkur domla, bugungi mazmunli suhbatingiz uchun Alloh sizdan rozi bo'lsin, ilmingizni bundan-da ziyoda qilsin. Muhtaram azizlar, navbatdagi juma suhbati ko'rsatuvlarida ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni Toshkent shahridagi Mo'yi Muborak Ukkosha jome masjidi imom xatibi Ilhomjon domla Umarjon o'g'li bo'ldilar. Barchangizga kelgusi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.